Orolchaga tushib qoldik. Ha, har doimgidek. Assalomu alaykum, do'stlar. Rostdan ha, mana shu orolchaga tushib qoldik. 13 kunda och deb yozib qo'yibdi. What the fuck? What the fuck? Oh, hell no, 13 10 kunda och. Ikkita divan ham bor. Albatta, biz bu orolda orol bilasiz endi. Uyuna sindik. Ha, albatta birinchi kuchayishimiz kerak-da. Uxlab ketding-da. Nimani uxlatibman? Jarag'immi? Ha, bitta uxlatdim. Flash, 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 flash. Flash. Zinadan hamma flash chiqadi-ku. Le, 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 le. Ertaga seni qo'y. Ertaga ham yo'q. Ha, yaxshi. Cho'p kirka. Son bo'ldi. Son bo'lsa. Ikkinchisidan bo'lsa kerak bo'ldi. Ha. E, etsiz zombilar bormi endi saqlab qo'yilgan. Ya, ha, yo, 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 yo. Boshqa, yo, yo. Ya. Voy. Bittasini qo'yib yuboribman. Ha, bo'ldi, yaxshi. Shunaqa. E, to'xta, kirka sindirmaydi-ku. Max. Bilaman, men yerda ko'ryapman. Oh, hell no. Ya, qani? Nima? What the fuck? Oh, hell no. What the fuck? Zombichani o'ldiramiz. Ey, ey, ey. Bitta qo'l oladi, bir dona akajonim bo'ldi, bo'ldi, zo'r, zo'r. Qochdi, qochdi, qochdi. Uryapti, uryapti. Avtomat. Ovoz keldi-da. Uxlash kerak, uxlash. Ha, o'lib ket. Ha, kuching yetmaydi. Ha, hozir albatta bizda temir bor, zumrad ham bor. Biroq biz javob omadimiz kelgan. Bitta oltin va zumrad. E, menga ham temirdan qog'oz. Ha, ana, ana senga mana shu temirlar. Keyin qolganlarni ko'raveramiz. Yo'q, menda zombilar bor, tushib ketmagan. Bu zombichalar mana shu yerga qamalib qolgan menimcha. Biran ko'lab yubording-ku. O'tirib olganman. Voy, hozir o'lama. Ha, tirildik. Endi tirildim-da. Narsalarimni uxlatma. Azoblash xizmati 5000. 5600. Azoblash xizmati 5600. Azoblash xizmati 5600. Azoblash xizmati 5600. Ey, men narsalarimga tegma. Temirimni, ya. Ala, ala. Ketdik. Yana dunduz ketmaydi. Yetamiz, yetamiz. Yetamiz. Gul yo'q ekan, unga berdik. Gul shart sizga. Biz o'zimizni gul yasaymiz. Gul bo'lmasa o'zimiz gul yasaymiz. Daraxt o'stirsak bo'ldi-ku, gul chiqadi-ku. O'zim yo'q. Nimaga temir? Nimaga temir tushmayapti? Nimaga? Atomon qarang, chiroyli. Nima bo'pti? Ketaversin. Yo'qolyapti. Endi bu menga endi kerak bo'lmaydi. Yaxshi, yaxshi. Rahmat. Menga kerak bo'lmagan. Men qochib qoldim. What the fuck? What the fuck? Oh hell no. Men daraxt topib olishim kerak. Diamond qilish kerak. Diamond. Diamond. Brian aka do'stlar. Yo, diamond. Emerald. Zumrad. O'zimizga ilon qurishimiz kerak 10 kungacha. Ha, yashab qolish. Shuni. Men boshqa qimmatbaho narsalar topib turibman. Chiqilib men Hozir bir narsa. Qo'lini ochib. Ender portalni ham quramizda. Ha. Buni mana buni qilaveramiz. Ach. Qo'y, seni o'ldirmayman. Ovqat, ovqat. Ashga quramizmi bazani? Tepaga quramizda. Demak, ashga quraveraylik. Evet, yomon. Nimaga mayli, mayli, buni terolarda olish kerak. Avval. Ikkita tushdi, o'zi buni to'rttadan yasalardi-ku. Bo'ldi, ketdi. Ikkita, uchtadan bizga ikkita berdi chiroq. Bu yerda Batmanni jo'yim edi. Mana versiyada olamiz. Versiyani. O'zim avval olaman. Chiqarib olyapmiz. Men hozir Bizlar uchun birinchi kun bu bo'lgan do'stlar. Olma, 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 olma. Menda ham bitta olma bor. Olma, olma, olma. Bir bakdan uy quramiz, bak. A, bargdan quramizmi? Davay. Davay. Qancha yasadim? Ha. Ayta, lekin tez jo'natdi. Qaytsin, singuncha olaveraylik. Ha, rostdan. Meni qaychim jonancha ketib qoldi. Meniki yarimdan kam. Yarimdan ko'p. Ekan, yarimdan ko'p. Yarim yarim qoldi. Deyarli daraxtlar o'zim chopib tashlayman hozir. Men chopib tasha daraxtlar. Chopib tasha hayvonlar. Choplaring. Yem bo'ldi. Lekin originali olib tasha hayvonlar. Lekin yo'q, meniki yarim qoldi jon. Nima qo'ziqonamiz egilib ketaverar ekan a? Bedrock ustiga ham ekiladi ya. Lekin o'zing oddiy yerga kelmaysan. Nice. Birinchi buni olish Ovqat kerak. yeb ko'radiganlarga yoqimli ishtaha tilaymiz. Bizni videomizda ovqat yeb ko'rayotganlarga albatta rostdan ham Brian aytgandek yoqimli ishtaha. Ishqilib, ishqilib. Brian bitta daraxtni o'sib chiqib 50 ta. Endi 50 ta bo'ldimi? Ha, menda endi 50 ta. Meniki 180 oshdi. Bargingga? Ha. Ne pastini nima asar bitta daraxt, daraxtini mana olish kerak. Bular menikida. Bular olamiz. Yaxshi. Seniyam, seniyam. Albatta senlarni ham. Ey, Max, sen daraxt chopib tur. Ha, albatta, albatta. Menga noqiyni berib ber. Nimani? Tachini. Ma. Ha, Ber. hozir. Ana bo'ldi. Men seni qaychingga ham ko'ylab turaman. Daraxtlarni chopib turaman. Olmoslar, olmoslar, narsalar yashaganmisan? Endi hozir olmos ko'rib olaman. Olmosim 7 ta. Ana 6 ta olganmandan keyin qolganini Kirka yasagansan. Kirkani ko'rib qolganman. Ishonmasang. Ha. Ishonma. Men ishonmasam bu narsalar ham ko'rinib turibdi. Ha, yaxshi. Senikini joni vaqtim ko'p ekanda. Meni ovqat, yo'q, ovqat yeyish Meniki kerak. tuya bo'ldi, senikini yarim qoldi. Yangisini topdim. Alenda zombilarga itarib yubormaganingda. Ey, sendan qolgan barglarni men olib ketamanmi? Olib ket, Ha, mayli. Olib ketish qiyin emas. E, ko'plarini o'zing ham olavergin. Suvni ichida ham millionta daraxtlar yotibdi. Ana. Hali endi ikki dona daraxt bo'lganim yo'q. Tapur yasab olishim kerak. Hozir uni bazaga o'tib tapur yasab kelaman-da. Yo'q, vaqtim ko'p ketdi. Hozir tapur. Minecraftda bagi o'qitishni qo'rqingan. Hozir ha, Toshim shunchalik yo. Tezroq, tezroq, tezroq topish kerak, tezroq. Ana tapur. Bo'ldi, tapurimiz ham tayyor. Tapur. Mana Uni o'ldirib olish kerak-da. Aki. Nima tushadi undan? Albatta qorali unaqa. Qora suyuqlikmi? Qora rangmi? Qani u? Qochib ketdi. O'ldimikan? Ha, mayli. Nima bo'lsa ham. Nima bo'lsa ham. Bo'lmadi, to'xta-da. Ishqalab, ishqalab, ishqalab. Brian qayerdasan? Sendan qolgan daraxtlar halidan beri chovib yuribsan. Jonim ketdi. Jonim nimaga? Ha, ovqatim yo'q ekanda. Olma yeb olishga. Yo, bo'la olmam bor edi. Yana nimam bor? Tabiat odami bo'lib ketdim. Tabiatdagi narsalar juda ham ko'p, tabiatdagi mening narsalarim. Yo'qlayapsanmi? Men ham yordamlashaman hozir. Paxta topib kelsang, Ya. Men 54 ta taxtam bor. Uxlasham kerak. Yana taxtamiz bor bir. Yo'qmi, betga bersak qo'yamiz. Hamma ikkami? Mana bu yerga ikkita pechka, bu yerga to'rtta versak qo'yamiz. Yoki ikkita versak yoki shunday qilamiz. Uxlab Mana yerga, ey, Brian, mana yerga olib boraymi? Qayerda? Faqatga ko'rasan. Mana Mana yerga yoqadi, mana shu yerga. Uxlay. Boshqa joylarga yopyapman. Uxla. Divanim qani? O'zingda basmi? O'zimda. Bu tomonga qo'yaman. Qilib video oldim. Yaxshi olyapmizmi, olyapmiz. Uchta daraxt qolib ketdi-ku. Bo'ldi. Qilib Yana 47. Daraxt chovib kelib tururdi sen. Ha. Va allaqachon 2 kun bizda o'tib bo'lgan. Bitta versak qo'yamizmi yo ikkinchisini ham? Bitta qo'yamiz, keyin to'rtta pech qo'yamiz. Ha. Necha to'rtta pech yasab turibman-da. Uchta yesa bo'ladi. Menda oldimda ikkita lazurit bor. Bittasi oldimizda o'tirib deyapti, unaqa uni ovozi chiqyapti hozir. Bitta gey ovoz chiqyapti, gey, gey. Haqiqiy gey. Ovoz chiqsa e'tibor bermasdan ko'raveringlar. Yo'q, ko'rmanglar. Bu tau uni laqabi piyoz. O'zini laqabi radio. Chiqilib, chiqilib, chiqilib. Ishlaversak va haligi pechka bor edi-ku. U konda hozir yo'q. Endi erta versa yo'q ekan men haligi qaraganimda. Cho'mib ketdi o'g'rilar. Sen o'zing o'g'irlar. Qo'y. Yana uchta yasab kel. Men tosh olib kelib turibman. Meni ovqatim yo'q. Ovqating bormi? Ha. Tasha jonim ketyapti. Oh, Xudoga shukur. Oldimizda bitta bot turibdi-da. Cho'chqani o'zi Uning laqabi Piyoz. tushirish kerak. O'zining laqabi reklama. Ura. Va bizda allaqachon tosh bor. Men toshdan verstak O'rnatchilar uchta pechka yasadim. Mana shu yerga. Ha, bu yerga, bu yerga. Ana uyimiz bir binoyda turibdi. Ha, rostdanmi? Va bizda 4-kun Senda taxta bormi? taxta daraxt 14 ta. Hozir pishiramiz maktabda. 14 to'rtga ko'paytirish kerak. 56 chiqadi. 56 to'g'ri, 56 chiqmasa kerak. 56 ni javob ko'p chiqadi. To'xtab tur, ishlashni bilasanmi? 56 chiqar ekan. Mana 56 chiqadi, bilmayman. 56 ta adashdim. Tashlab qo'yganman. Qachon tashlading? Mana pechkada ovqat bor. Qaysi birida? Mana shunda, mana shunda. Mana shunda emas, mana shunda. Ha, yaxshi. Men boshqa ovqatlar topib pishirib turibman. Ha. Montaj kuchi avval aytmoqchi edim, esdan chiqib qoldi-da. Agar sizlarga ham bitta Uyda balandligi shuncha bo'lar, a? Takrasiga yetolmayman. Endi taxta qo'yib chiq. Tomiga. Tomga Toshmi, taxtami? Tom o'tdan bo'lsa mustahkamsiz bo'lib qoladi. Cho'tki bo'ladi. Mustahkam bo'lmaydi lekin. Ishon menga, cho'tki bo'ladi. Muallaq turibdi. Men bitta ovqat izlab topolmayapman. Ko'rganman men. Men xuddi tartibli videolarni ko'rmaganman. Ko'rganman. Nima? Qishiq. Men uni so'rolga o'tib kelib turibman. Ha, uni so'roldan sen taxta chopdi. Taxtakni, ovqatlar, ko'p narsalar topib turaman. Gul ham top. Ko'mir sizlar tarafdan nima deysiz? Ko'mir deb turibsan-ku. Biz tarafdan demak ko'mir deyilibdi. Men ko'ngil tushibman. Gul topdim, gul. Yaxshi ham ko'ngil tushibman-a. Yo'q. Ovqat ham top. Men har doim ketgan. 5-kundamizmi, obunachilar? Sizlar sanab yozib yuboringlar. Adashib ketdim. 21 Nima shag'al tushasan? Yaxshi shag'aliston. Yetami, yetmaymi? Ne, ayni boshqasi ortib qoladi, bittasi yetmaydi. Ha, yaxshi, bashт ko'labman-a. Yaxshi ham shu oraga kelibman-a. Yo'q, kelmading. Uni yomon kelibsan debman-da. Bu tomonda yorug'lik bor. Bu tomonda yorug'lik bor. 13 kunda nima Pastda ham gul bor. Men qiziqyapman. Lava ham bo'lishi mumkin. Yo'q, lekin tushunmaymiz. Lava bo'lsa yaxshi-yu. Bilaman. Ko'p kelamiz keyin. Ko'p kelib turib qo'yamiz. Obsidian bo'lsa, olmos ketganimizda kovlaymiz. Keyin Uyimizga portal qo'yib qo'yamiz. Keyin Netherga Turaveramiz. Keyin Netherda nechtadir kunni o'tkazib kelamiz. Hammasi to'ppa-to'g'ri. Nimaga u tomonda ham yorug'lik bor? Ha, menimcha lava bor. Yorug'lik bor. Vay, moshin. Lava. Tomonlarda zo'r mashinalar tez o'tadi. Men 100 ta bo'lganimdan keyin ana kattakon tovuq oldim, unchalik kattasi endi o't temir temir. Yaxshi. Uchta temir bormi? Uchta, ikkita, a, uchta, yo'q, naq uchta. Ayfa. Menda ikkita arenaga kirgan. Ikkovini ham joni teng. Yaxshi temir. Ha, rosa ko'p gul bor ekan. Bitta kon hali eski konmikan? Ha, eski konga o'xshayapti lekin. Nice. Bitta temir kilkani senga beraman hozir. Temir kilkang bormi? Bo'lmab ketgan bor. Nima deyapsan? Temirchi temir. Ya, uchta temir ber bo'ldi. Yo'q, shart emas. Menda ikkita temir kilka bor. Men shular ketaman deb edi. Va menda temirlar eritilmaganda Biror ber. 17 ta. Ha, yaxshi, uchtasi menga berib. Juft men juft tovuq beryapti. Bitta darajalar yotibdi. Ne darajalar menga ichimga sekin kiradi. Ana chiqqan yaxshiroq. Tekinani. Men hozir uyda ko'raman-da. O'zim zarorimizni hozir topaman albatta. Ha, ko'rdim. To'rtga chiqibdi. To'rtga chiqibdi. Bitta tovuqchani yuribdi. Olma ham bor oldida. Ikkita ovqat yom, olma yo'q bo'ldi. Men shuncha paytdan beri video olmayotgan ekanman. Ha, cho'chqa yaxshi. Demak, albatta mol chiqmayapti. Moldan ko'p go'sht chiqar. Video olmayotgan ekanman. Shuni bilinglar. Cho'chqani o'ldirdik. 13 kunda nima bo'larkan, ha? Deyapman. 10 kun yashashimiz kerak. Erta 10 kun yozgan. Bugun nechinchi kun? 4-kunmi? 5. Men ancha-muncha daraxtlar chopib kelyapman. Asqotib bola. Daraxtdan ko'p narsa yesa bo'ladi, lekin eng ko'pi temir. Temirdan juda ham ko'p narsa yesa bo'ladi, katta versiya. Yog'ochdan ham yog'och shu qanchadir? 34, 34, 35. Meni o'zi ovqatim 2 dona. Lekin o uyga qaranglar chiqdiki. Nima ish edi bittasini ikkita o'q qo'ydim. Nima qum turibdi? Nima bo'tga qurib qo'yibsan? Bu yerda qum turibdi, bitta eshigi tashqarida turibdi, bitta eshigi ochiq turibdi. Kim qildim? Ochib qo'yganim. Bu yerda halinaqa turibdi, chiroq. Nimasi bu? Chiroq tepaga qo'ymasin. Chiroq pastda turibdi, oldingi tomon. Mayli, hamma narsani pastga qo'yibmiz. Menga yarim soatdan oshdi. Ikkinchi qismini ko'ramizmi? Kamga zaylatam kam mana 10. Birinchi qismni o'zida tugatib qo'ya qolaylik. Go'shtlar hozir pishiryapti, bunisida pishiradi. Men xayrlashaman. Bitta tovuq pishsa bo'ldi. Ikkita cho'chqa go'sht pishishi kerak. Har xil qilib qo'y, bitta joyga qo'yavermasdan. Hay, hammasida taxta bormi? Menda 19 ta daraxt bor. Va biz videomizni ikkinchi qismini olishga qaror qildik. Biz videoni qismini olishga qaror qildik. Qorning unchalik ochmasmi? Boshla. Unda emas u. Ah, chekka yig'laganman. Men uni 10 kunda qildim hozir. 6-kundan boshlaymiz. To'g'ri, uxlab olaylik. 6-kundan boshlaymiz. Hozir yotamiz, uxlab olaylik. 6-kun, 6-kunga Aa. Sizlar bilan bir yil bo'ldi. Videomiz birinchi qismi tugadi.